So'zlarga tik boqma, yomon ko'zlarga o'xsha, hayoli iboli qizlarga. Jonimdan aziz qizim, nima bo'lsa Ollohdan so'ra, boshingga hamisha ro'mol o'ra, hammaga bir ko'zda qara. Jonimdan aziz qizim, Olloh nigohboning bo'lsin, sog' salomat joning bo'lsin, har dam hayo ibo bo'lsin. Jonimdan aziz qizim, Ollohdan so'ragan tilaklarim: tor bo'lmasin ko'ylaklaring, tabassum arimasin yuzingdan, baxt yuz o'girmasin o'zingdan. Dardga davo vaqt bo'lsa, bosgan qadaming baxt bo'lsa, gul hayoting baxtga to'lsa, baxtli bo'lgin, jon qizim. Allohning nazari tushsin.